Mashina yili nechi, aka? 22. 20. Yurgan qancha? 45 ming yurgan. 45 ming. Nechi pul deyapsiz? 200 million dollar. 200 million kami bor. Kami bor. Nechi pul bo'lsa, baraka bo'ladi. Ha, endi bozor 170 qilishdi, yo'q deyishdi. Endi undan nari bo'lsa beramiz. Xo'p. Telefon raqamlar? 91lik. 91lik. 960. 960. 94 40. 94 40. Mashina yo'q, bu yoqda ishi Yo'q, bormi? hech qanday aynasi Yuz foiz yo'q. Ha, toza. to'rtta balon ham ishlaydi, расход i yuziga 8 yo'q. Yuzga 8. Konditsioneri man hammasi ishlaydi, konditsioneri ham ishlaydi. Mashina nomi Jimmy S. Jimmy S. Ha, ko'rishlaringiz mumkin. Endi mashina ichki holatlari mana yaxshi holatda turibdi. Mashina o'rta salonlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana, uka, rozi bo'lasan, endi videoga tushib qolding. Mashina orqa holatlari, manimcha, bu narxga juda ham ideal. Nima deb o'ylaysizlar? Narxiga arziydimi mashina? Quyida telefon raqamlarini joylaymiz, bemalol mashinani ko'rib, kelib, tekshirib, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, videolarimiz manfaatli bo'lishi uchun layk va подписка bosib, mashinaga qiziqadigan tanishlarga jo'natib qo'yamiz.